Do'stlar, sizlarga bugun Mirsholiman bozoridan video taqdim qilmoqdamiz. Videolarimizga har doimgidek like, obuna bo'lishni esingizdan chiqarib qo'ymagan holda, поддержка ni esingizdan chiqarmay, layklarni bang'illatib, kommentariyalarni ham bang'illatib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Albatta, bozorimizni ko'ryapsizlar, juda ham zo'r bo'lmoqda bozorimiz. Xudo xohlasa, sizlarga birinchilardan, albatta, urg'ochilardan, undan so'ng bo'g'oz va ona bola sigirlardan, undan so'ng ho'kizlardan boshlaymiz videomizni. Qani do'stlar, shu joyigacha ko'rdingiz, bittadan layk, поддержка, omadlar degan so'zini yozib qo'yamiz, qo'llab-quvvatlab turamiz. Mana ho'kizimiz. Qanchaga? 29. Nechi pul oldingiz? Bo'g'oz aka 15 million. 15 million bo'g'oz. Do'stlar. Nechi pul bo'lyapti bu? 53 43 do'stlar. Ha, 43 million savdosini qilishyapti. Birinchi bola bolasi urg'ochi do'stlar. 43 million savdo bo'lyapti. 43 ga berishmayapti. Bormi boshqa sotiladigan uyda? Qayerda manzil? Sho'rchida do'stlar, mana shunaqa sizlarga mana shunaqa sementallardan kerak bo'lsa, akamiz o'zlarida uyda bor deyapti. Albatta, Sho'rchida manzil. Ayting aka nomerni. Nomerni ayting. 91. 91lik 586 586 4206 nomerlarga telefon qilib bog'lanamiz do'stlar, albatta. Do'stlar, videoni boshidan aytib ketamiz. Surxon Chorva degan Telegramdan kanal ochganmiz. Bemalol mollaringizni sotishingiz va olishingiz, albatta narx-navoni kuzatishlaringiz mumkin. Kommentariyada va описаниеda albatta ссылкасы turibdi do'stlar. Bemalol o'ting, ko'ring. Mashina bozoridan video taqdim qilyapmiz albatta Telegram gruppamizga. Tez o'tib olamiz. Albatta, Xudo xohlasa Telegram kanalga yangilik qilamiz inshaalloh tez kunlarda. Hozir. Tez kunlarda. Sizlarga Xudo xohlasa albatta yangilik qilib boramiz. Mana shu g'unajinimiz urg'ochi. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'ozmi aka bu? Necha oylik bo'g'oz? 3 oylik bo'g'oz. 3 oylik bo'g'oz do'stlar, sementalimiz albatta ko'rishlaringiz mumkin. Birinchisiga. Birinchisiga hali yorgan yo'q. Nima deyapti? Ha, necha pul bo'ldi bu? Narxi. TikTokmi? Yo'q. Bu YouTube. Ha, olingda, pulni olingda. Hadi ishlaysiz, so'rayapmiz. Narxi necha pul qo'ydik aka? Narxini 42 million qo'yapmiz. 37,5 bozor so'rayapmiz. 42 million bozor narx qo'yilyapti. 37 million bozor savdosini qilishyapti do'stlar. Berilmayapti. 3 oylik bo'g'oz. Bormi bundan boshqa sotiladigan? Bundan boshqa ham bor do'stlar. Ho'kizi ham bor albatta. Ho'kiz necha pul bo'ldi? 33,5 bozor savdosini qilishyapti. Xohlasangiz urg'och, xohlasangiz ho'kizdan olishlaringiz mumkin. Manzil qayerda? Denovda. Ayting nomerni aka. 99 014 63 25. 63 25 nomerlarga telefon qilib bog'lanamiz do'stlar albatta.